Do'stlar, sizlar bilan men Darkin Uzm Edit. Bizada bu 4-qism qishloqni. Qishloqni 4-qismi. Uzr do'stlar, shuncha kunlar chiqmadi video. Uzr. Shunchaki bosh og'riqlar, bunaqa-bunaqalarda. Do'stlar, men bu nima singlim kirib oldi-da, mirimga nimadir bir baloni qildi-da. Uzr do'stlar. Do'stlar, xo'sh. Hozir kiryapman. Men ham mana ikkinchi qism qishloqni oxirladik qishloqni deganda xuddi o'shanda deyman, so'kinib qo'yishim ham mumkin. Shunchaki 8+ bolalar ko'rishi mumkin. Kichkinaroq bolalar bo'lsa ko'rmaslik kerak do'stlar, iltimos. Iltimos, oyijonlar va dadajonlar, men sizlarni ota-onalarga aytyapman-da, bolasi ko'rayotgan bo'lsa meni videomda, yana so'kinib qo'ysa, menda ayb bo'lmaydi. Shunchaki o'zi meni ko'rib o'rganib oldi mendan. Uzr, lekin do'stlar, menda ayb yo'q. Do'stlar, qaranglar, xuddi oldingidek boshlaymiz hozir. To'xtab turinglar. Hammalarga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Darkin Uzb Edit. Bizning videomiz boshqatdan boshlandi. Uzr, stop qilib turuvdim. Do'stlar, singlim o'ynab o'tiruvdi-da telefonimda. Mana bu narsalarni qilib tashladi. Men bilmayman-da. To'g'risi. To'g'risi bilmayman. Do'stlar, bu videoda biza yangi uy qurishimiz mumkin. Shunchaki do'stlar, o'zinglar bilasizlar, qaranglar. Do'stlar, kulishlarga короче, televizorda kulgi shou bo'lyapti-da, uzr. Qaranglar do'stlar. Mana do'stlar, qaranglar, shuncha o'g'illar. Shuncha narsa, g'am ko'p narsaga yetadi, lekin do'stlar, izumrudlarni olaman-da keyinroq. Lekin birinchi ketdik. Hop, chiqdik. 1 2 3 1. Do'stlar, hozir voy, u yoqqa emas, bu yoqqa bunaqa bo'ldi. Do'stlar, mana shunaqa narsani aktivirovать qilish uchun chitini включить qilish kerak-da o'qiyotganingizda. Topor qani? Toporim do'stlar, eshakda ishlovdim. Keyin men o'zimga железный narsalar oldim. Do'stlar, mana men YouTube'da ko'ruvdim. Mayda lodkalarda ko'p narsalarni tashkil qilish mumkin ekan. Ammo hali kerak emas menga mana shu kasofat. Yo'q, shuncha yana turib bo'ladi san buyoqqa. San o'ldiraman, san kasofat buyoqqa. O'ldiraymi yo'qmi do'stlar? Mayli, o'chib yuraversan. Xo'sh, do'stlar, hozir zakaz qilib ko'raman. Yoki o'zim qilaymikan? Aya. Do'stlar, hozir kutib turinglar. Nima edi? Menda bug bo'lyapti. Do'stlar. Do'stlar, hammalarga assalomu alaykum. Do'stlar, men kreativ oldim. Do'stlar, ko'pchilik narsani olib oldim ya hozirgina. Do'stlar, mana men tushib chiqdim. Mana shuncha narsani nimadir narsalarni ko'rasizlarmi? Olmoslarim, do'stlar, sizlar nimadir baqirishlar eshitgan bo'lsanglar, uzr. Bitta serial ko'rib o'tiribman. 4 minutlik bo'ldi. Bizning videomiz har doimgidek 14 minutlik bo'ladi. 15 minutlik bo'ladi. Do'stlar, men o'zimga uy qurib olaman. Xo'sh. Kerakli narsalarni olaman. Oldim, oldim. Yana bitta qoldi. Yana kovyor u dekorga u narsadir yana qo'shamiz do'stlar. Kirpichlar bor. Do'stlar, nima qo'shay? Yoki укрепление. Yoki освещение uchun mana bunaqa. Bunaqa yoki yashil. Yashil menga yoqadi. Do'stlar, qorong'ida qurolmayman. Men lekin uxlab turamiz. Hammalarga nima edi? Endi anaqa quyosh chiqdi. Men narsalarni oldim. Bo'ldi. Men bu yerga qurilish narsalar kerak bo'ladi. Faqat qurilish narsa. Qurilish. Bizani men bu yerga dekor narsalar. Mana shu sandiqlarni oldim, bochkalar, kravat, конечно. Shuni oq qora, короче. Do'stlar, men anaqa nima kuldirgu ko'ryapman. Men bugun nima edi? Do'stlar. Oho. Shuncha mod qo'shimman. Do'stlar, nimalar mana shular baqirishlarga. Jonli efir bo'lyapti-da. Короче, наковальня, stol зачарования, зачарованиялар. Ikki. Bu yoqqa yana nima qo'shay do'stlar? Qanaqadir yana narsa. Dekor uchun. Ну, ko'p narsalar bo'lmasligi kerak. Sandiqlar bor. Kovyorlar. Kovyorlar esimdan chiqib qoldi do'stlar. Qora. Do'stlar, yana kartinalar qo'yaymiga? Sadbak kerak emas menga. Hozircha kerak emas. Pechka. Pechkalar bo'ldi. Balkimdir bo'ldi. Bo'ldi. Do'stlar, mana bu yerga qo'yamiz hammasini. Birinchi uy qurish kerak. To'g'rimi do'stlar? To'g'ri. To'g'ri. Mana shu uyim qoladi, lekin mana bunaqa joyi yetardir. Do'stlar, men bitta singlim qanaqadir jinnicha mod qo'shardida. Creeper nima mutantlarga qo'shardi-da, shunchaki buzardi. Keyin menga aytdi, keyin urib o'ldirib qo'yay dedim. Masjidga yetardir joy. 2 etajli balkon bilan zo'r bo'ladi. Bel. Do'stlar, birinchi quriladigan narsalarni olamiz. Bunaqa pol bilan olib turamiz do'stlar. 1 2 bo'l. Birinchi bunaqa pol uchun. Assalomu alaykum. Короче, navbatga qo'yamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 10. Do'stlar, mana asabnyak kim yangi asabnyak quraman, zo'r bo'ladi. Boy akanikidan ham zo'r bo'ladi. Do'stlar, keyingi videomiz boy aka bilan bo'lishi mumkin. Collab qilamiz. Shunchaki ko'p kirmadilar. Bunaqa qilamiz, oporkalar. Menda balkonim ham bo'ladi, do'stlar. Yoki kattaroq qilaymikin do'stlar? Mayli, kattaroq qilaman. Mana shu Zaynab qo'rdi. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqacha. Bo'ldi. Bo'ldi. Mana shuncha joy yetardi. Bo'ldi. Bunaqa qilamiz. Kattaroq bo'ladi uyimiz. Mana bu yergacha qo'yish kerak edi. Do'stlar, sizlarga ko'rsatib beraveraman. Ha, qurilishini kimga qiziq bo'lsa ko'ringlar. Mana shu joyi, mana shuni ko'ringlar. Kimga yoqmas, kimga qiziqmas bo'lsa, bunaqa bosinglar, 10 sekund вперед, nechadir minut bo'lishi mumkin, do'stlar. Sizlar uchun stop qilib turaman. Bo'lgandan keyin aytaman sizlarga. Do'stlar, yana hammalarga salom. Do'stlar, uzr, oxirigacha qurib bo'lolmadim. Mana qatgacha qurib bo'ldim. Keyingi seriyasida shunchaki oxirigacha qilamiz. Hammalarga xayr. Yer yangi uy quramiz keyingi seriyada. Hammalarga xayr. Like, podpiska, kommentariy. Hammalarga xayr.